Soxta hojilaring ko'nglimni g'ashlar. Soxta hojilaring ko'nglimni g'ashlar. Masjiddan chiqib on g'iybatin boshlar. O'tgan har ayolga ko'z qirin tashlar. Yana qo'shiq aytsam deyishar yomon. Qaysi biring mo'min, qaysing musulmon? Shaytondan darsni o'qib, shaytondan darsni o'qib, fol ochib yolg'on to'qib, haloliga harom tiqib, shayton bo'lsa nima dey? O'zi Allohga banda, o'zi Allohga banda, toatni qilmas kanda, yana bo'lib sharmanda ig'vo qilsa nima dey? Hajga borib Makkaga, hajga borib Makkaga, sig'inib haq yakkaga, yana o'xshab hakkaga, harom yesa nima dey? Ey doda. Mayli otang bobong boy bo'lgan, yo hassisi yo xotin toy bo'lgan, bo'lsa bo'lgan oxiri o'lgan. Ey odamzod kibrli.